Ha dada, Toshkentga kelib borasiz menga indamasdan. Ayin qo'ymadi, boringchi, o'qish boshlandi. Yotoqxonalari qanaqa, sheriklari qanaqa? Anomi yotoqxonang? Ha, shu dada. Yo'q, olibdichimi sheriklaring qanaqa? Ko'raychi. Biz bilan qolasizmi? O, paypoq yediyu. O, balchiq hidi kelib ketibku. Nima xonaga qorovul ertalab kiryapsan? Endi qorovulman, man uni dadasi bo'laman, hayvon, nachi. Assalomu alaykum, tog'a. Yo'q, hayvon, sigaret chekma. Yo'q, g'aming chiqadi. Yo'q, a, a o'tiramizmi? Qani, qani, qani? O'qishlar qalay bo'lyapti? Zo'r, rahmat, o'zi. Bolalar bitta cho'milib chiqay, keyin gaplashamiz. Bo'lgan dadang kelgandan aytib qo'ymading. Bor. Ey, nima, hamma yoqni siyg'an chiqib tashlashdi. Qonlaring qanaqa? Och qornimiz. Qornimiz och. Молодец, bolalarim. Qornlaring och bo'lsa ham, nazarlaring to'q bo'lsin mana shunday, ha. Yo, bismillah. Uxlash, telefon uxlashmay. Tog'a, telpagingizni yechib olmaysizmi? O'chir ovozingni. Nima, seni boshingda turibdimi telpaging? Ey, onangni emdir, uxlatasanmi? Onangni emdir, uyg'onib ketsang, yo'talyapsan, uxlab qolsang, quriyotyapsan. Qachon uxlayman men? Choy bormi? Bir minut qolmayman senlar bilan. Olimjon bolam, tursang yo'qolsam men ketdim uyga, hijolat olmagin. Ketmang, jonim. Onangni emdir, men dadangman. Nargizaxon, urmang, keling, jonim. Keling, jonim. Tog'a, ketyapsizmi? Qolsangiz bo'lardi-da. Eng odoblisi sen ekansan, bolam. Ularga o'nday bunga eshitdingmi? Men ketmasam bo'lmaydi. Yaxshi qol, bolam. Tog'a, 3-4 so'm pul tashlab keting. Onangni emgur, yuvosh toshbaqa.